Nexia 2014 yılda ishlab chiqarilgan Metal Gear Solid'dan sonra yana kalarimizga 2010 yılda ishlab chiqarilgan Nexia 2 oppog'idan sonra yanlarga o'sha berilmaganiga kelishsak bo'ladimi aka? Kelishamiz ekan do'stlar. 30 mi 40 mi berilsa qolganini 1 oy 2 oyga ajdanasi bor ekan do'stlar. 2001 yılda ishlab chiqarilgan Nexia 1 so'raganlarga Metal Gear'dan 2013 yılda ishlab chiqarilgan Nexia 2 so'ragan do'stlarimizga xat bormi-yo'mi? Barter Sparka bor ekan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hamma-hammaga hurmatli Avto 75 kanalining obunachilari hamda YouTube ishqibozlari. Sizlar bilan esa har doimgidek kamera qarshisida men Abdurahim Joriyev. Do'stlar, kanalimizda mabodo yangilar bo'ladigan bo'lsa, sizlardan iltimos qilib qolardim. Mana shu tugmani bosib qo'yamiz. Podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini yoqib qo'ysak, albatta biz chiqargan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Do'stlar, hozirgi videomizda biz sizlarni Nexia 1 va Nexia 2 narxlarini hamdagidek videomizda bilib borasizlar. Birinchi qismimizda Nexia 1 Nexia 2 narxlarini tanishtirib o'tamiz. Albatta joydagi videolardan dehqonlardan bo'lgan albatta like bosib do'stlarga podelitsiya qilib qo'yamiz. Qani unda biz videoga ketdik. Nexia 2 2014 yilda ishlab chiqarilgan Metal Gear Solid'dan sonra yana kalarimizga navbatdagi mashinamiz ko'rib turganlaringizdek bir kalari Donus motorligidan 1.6 super konditsioner avtomashinamiz. Metallarimizni ustunovka qilib qo'ygan. Avto 75 kanaliga chiqadi aka. Xo'sh, kraska betonlari qanaqa ekan aka buni? Toza mashina, gemrolar qilingan qilinmagan. Gemrolar qilinmagan ekan. 4 ta yumshoq balonlarimizdan qo'yib qo'lgan 14lik. Mana yon tomonlardan ko'rinishlar. Mejkari bormi? Mejkari ishlaydi ekan. Shunga yengil shunga qilingan ekan mashinamiz. Obshipka holatlari shixollari nima deysiz? Salonda qanday chiqqanini tushunib turibdi. Hammasi radno turibdi hozir. Polik chixol, nilonim qilib qo'yilgan ekan. Faqat nilonim qilib qo'yilgan. Probegga keladigan bo'lsak 58 ming probeg yurgan bor yo'g'i. Barlarimiz bor, chixollari o'ziniki radno turibdi. Buni orqasini bitta ochib yuborsak, hozir ochib yuboramiz. Kraskalari yo'q deb aytib o'tib ketdik. Metallarimizni ustunovka qilib qo'yilgan. Chixollari bu yoqda yechib qo'yilgan ekan. Temir metanimiz 80 talikmi? 80 talik temir metan zapaska balon ko'lishdan kirat, hammasi joyida. Mana bu tomonlarini ko'rishlaringiz mumkin bemalol. Voh, nima deydi? Aybi yo'q mashin. Polik balon holama, ban bu yoqlarini bitta ko'rsatib qo'ysak yaxshi bo'lardi. Hozir chirigan joyi yo'q aka umuman. Chirigan joyi yo'q. U yoqni ko'rsatishda lozim endi. Bu yoqdan ko'rsatib o'tib ketmasak. Mana bu yoqni ko'rsatib o'tib ketdik. Narxi 68 million so'm baho qo'yilyapti. Aka, berilmagani qancha bo'ldi? 61 ga berilmadi. Variant barterga kelishish imkoniyati bo'ladimi? Boshiga qancha bersak bo'ladi? Variant yo'q, barter. Barterga qanaqa mashinalarga? Kobalt, boshqa o'zidan yuqori mashinalarga. Ustad dastlab doplat qilinadi. Telefon nomerlar 88lik 311 41 41 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanar ekanmiz. Mashina qayerda ekan? Denov tumanining avtomashinasi. 2010 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 oppog'idan so'raganlarga charm balonlarimizni 13ligidan 4 ta yangi balonimizdan qo'yib qo'yilgan ekan aka. Balonlarimiz qo'yib qo'yilgan Sonus Tramblyor mashina metallarimizdan ustunovka qilingan. Metal ustunovka qilinganmi aka bunga? Metan. Nechtalik metanimiz? 80 talik temir metan. Buni reduktori qayerda? Ha, mana bumi? Mana buni o'zi birdaniga reduktor ekan, do'stlar. Kraska betonlari qanaqa aka buni? Nari kimlarda ozgina bor, qolgan joylari. Mana shukrlar, do'stlar, ozgincha petnos bor ekan, qolgan joylar toza deyshapti akalarimiz. Balonlarni ham ko'rsatib o'tib ketdim. Xo'sh, chixollar bilan chiqsalonlar bilan bitta tanishtirib o'tib ketamiz mana. Ko'rib turganlaringizdek, chixollarimizni mana bunaqa to'qilgandan tashab qo'yilgan. Probegga keladigan bo'lsak mashinamizni so'raymiz hozir akamizdan. Polik tashab qo'yilgan. Aka, buni probegi qancha edi? 178 ming probeg yurgan. Shunga qilingan. 4 teshigi shunga qilingan ekan. Mana yon tomonlardan ichki salonlarni ko'rinishlari. Temir metanimiz 100 talik. Zapaska balon ko'lish tamirat hammasi joyida ekan mana. Chirigan joylardan umuman yo'q hozircha. Narx qancha bo'lyapti aka buni?
O aka, narxini aytvoring buni. 60 deyapsiz, kelib beramiz. 60 ming esa baho qo'yilyapti. Bermaganingiz qancha bo'ldi bugun bozorda? 52. 52 ga berilmadi. Variant barterigacha. Faqat naqdga. O'sha berilmaganiga kelishsak bo'ladimi aka? Kelishamiz ekan do'stlar. Telefon nomerlar? 91. 91lik 575 53 53 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanar ekanmiz. 2015 yılda ishlab chiqarilgan Nexia so'raganlarga oppoq svetdaligidan do'stlar. Mana. Aka buni kraska betonlari qanaqa? Mana bu da. Mana bu qismi bilan do'stlar, kapot uchida ozgincha petnos bor ekan, qo'ygan joylari toza. 2015 yil Donus motorligidan mashinamiz 3-chi pokolena reduktorlarimiz ustunovka qilingan, metanimiz nechtaligidagi? 100talik temir meta. Gemroylari qanaqa aka? Endigina salpal yorilib boshladi-da, endigina shumka qilingan ekan-a. Shumka bo'lgan tomlari ham. Tomlari bo'lmagan ekan. Lasetti sidinalari qo'yilgan, Maliburul, Maliburichek mashinamizga polik tashab qo'yilgan ko'rganlaringizda. Xromlarimizdan qo'yilgan pedallarga ham benzin metanga yuradi aka. Barlari bor, mashinada ichki salon ko'rinishlari mana shunaqa holatda. Probega keladigan bo'lsak mashinamizda 94 ming probeg yurgan, u hali unchalik yurmapti ekan. Xo'sh, mashinamizda balonlariga keladigan bo'lsak, nechiligida 14likmi? 14lik yangi balonlarimizdan qo'yib qo'yilgan. Mana bu qismlari ham shunga qilingan ekan. Aka o'tib ketaylik. O'tib olamiz. 100 talik temir metan, yangisidan ustunovka qilingan ekan. Zapas balon kulishidan g'irat, itak hammasi joyida. Buni narxi qancha bo'lyapti aka? 60 ming so'm baho qo'yilyapti. Berilmagani 55 ga berilmadi. Variant barterga kelishni imkoniyati bor, bor aka. Boshqa qancha bersak bo'ladi? 30 ming, 40 ming. 30 ming, 40 ming berilsa, qolganini 1-2 oyga ajdanasi bor ekan do'stlar. Telefon nomerlar? 97lik 284 0404 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanar ekanmiz. Mayli aka, savdosini bersin. Kiming 8-chi yilda ishlab chiqarilgan do'stlar, toza udar Nexia bir so'raganlarga mana belkalarini ko'rsatib o'tib ketamiz. 2008 yil Sonus Trambler mashinamiz, super konsener. Aka dehqonchilikmi, tirikchilikmi? Tirikchilik ekan. Mana 3-chi pokolena reduktorlarimizni ustunovka qilib qo'yilgan mashinamizga gemerlar yorilmagan. Kraska betonlari qanaqa aka buni? Toza. Mana keyin balonlarni ko'rib turibsizlar, mashinamizda yangisidan qo'yib qo'yilgan 13lik balonlari yangisidan qo'yilgan. Shumka qilinmagan mashinamiz. O'zini radnoy, hammasi radnoy turibdi. Chixonlari ham, sidinalari ham o'ziniki, zavod uski turibdi hozircha. Probegi 199 ming yurgan, toza 2 kurik desak ham bo'ladi. Audio tizimalari ham o'ziniki, richaklari. Xullas mashina toza. Hamma tomoni kraska betonlari umuman yo'q. Temir metanimiz 100 taligidan ustunovka qilib qo'yilgan ekan mashinamizga. Mana temir metanni ko'rsatib o'tib ketamiz. Oldindagi akamizdan aka. Mana zapas balon kulishidan g'irat, itak hammasi joyida ekan. Mashinamizni yon tomonlaridan bitta ko'rsatib o'tib ketadigan bo'lsak. Baxtiyor aka, ko'rinishini ko'ring. Mana. Yon tomonlaridan ko'rinishlari. Narxi 68 million so'm baho qo'yilyapti. Aka, bunga 68 million so'm baho qo'yilyapti. Bermaganingiz qancha bo'ldi bozorda? 60 ga berilmadi. Variant barterga. Faqat narxga. Telefon nomerlar? 98lik 211 52 02 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanar ekanmiz. O'sha bermagan narxingizga kelsak bo'ladimi? Ochsa bor. Chitcha ochsa bor ekan. Ancha bor. Ancha bor-a? Xo'p bo'ladi. 2001 yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir so'raganlarga metalkasidan toza. Kraska betonlari umuman yo'q-a buni tog'a? Kraskalari. Kraskalari oz-moz joyida, bitta ikkita joyida bor ekan, qolgan joylari toza. 75lik 115 nomerlar bilan berib yuboramiz. Sonus Trambler bonus ham metallarimiz uni sinfga qilib qo'yilgan, gemerlari yorilmagan, bez konditsioner. Gedo 7 yumshoq balonlarimizdan qo'yib qo'yilgan, ko'rganlaringizdek 13lik yumshoq balonlarimiz mejikarlardan ham ustunovka qilingan. Shumka ham qalindan qilingan ekan, 5 shumka.
mana apshika holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Folik tashab qo'yilgan chixollari o'ziniki, radnoy turib. Ha, chixol taqib qo'yilgan ekan. Probegi 744 000 probeg yurgan, anchagina yurib qo'yibdi, kerakni ortiqcha. Mana orqasini bitta bosib qo'yamiz. Orqasini bitta bosib qo'yamiz. Adashmasam orqasi ochildi. Temir metanimiz nechtalik edi bunda? Nechtalik? 100 talik temir metan. Ko'rganingizdek, zapas balon kulish damkrat. Hamma-hammasi joyida ekan. Chirigan joylardan ham umuman yo'q mashinamizdan. Buni yon tomonlardan ko'rinishlari mana shunaqa. Narxi qancha bo'lyapti aka buni? 50 million so'm baho qo'yilyapti. Berilmagani qancha bo'ldi? Endi xudo xolasa 44-45 atrofida kelishamizmi? Qolganini telefon orqali kelishamiz. Telefon nomerlar? Bu nima? Ha. YouTube ketdimi? Ha. Aytvoring endi oxirida to'g'ri nomerda. Aytvoring endi to'g'ri. Shuncha mehnat kuydirmang. 97-lik 553-463 553-463 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanamiz. Variant barterga bormi yo'qmi? Yo'q. Faqat naqd. 2013 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 so'ragan do'stlarimizga, aziz do'stlar, chana qo'yimsho bolalarimizdan qo'yib qo'yilgan yangisidan 4 ta ekan. Rostdan tishlari yangi holatda turibdi. 14-lik bolalarimizdan 4 tasidan ustanovka qilib qo'yilgan ekan. Hozir kraska betonlari hamma-hammasini so'raymiz. Donus motorligidan 1.6 metallarimizdan ustanovka qilingan. Mana tepa qismlardan to'lig'icha ko'rinishlari 2013 dedi akamiz yilini. O'chib ketdi ancha. Mana bu yerga yozilgan 2013 deb. Aka buni kraska betonlari qanaqa? Qayerda? 80% kraska egan do'stlar. Mana apshi bu holatdan ko'rishlaringiz mumkin. Polildan tashab qo'yilgan chixol hamas pog'lik chixol qilingan. Barlari ham bor. Probegga keladigan bo'lsak, mashinamizda xo'sh 302 000 probeg yurgan. 302 000 halolmi, qaytarilmaganmi aka? Yo'q. Halol yurgan, ha? Xo'p bo'ladi. Kraska 80% kraskasi bor ekan. Yon tomonlardan ko'rinishi. Temir metanimiz nechtalik edi? 100 talik temir metan, zapas balon ko'rinishidan ko'ra hammasi joyida. Mana. Zapaskala balonlari bormi uyda? Hammasidan bor. Orqasini bemalol yechib ko'rishlaringiz mumkin mana shu ikki tomonini ham. Bu suyaklari butunmi kraska bo'lganmidan aka? Suyaklari butun ekan, qolgan joylari. Buni narxi qancha bo'lyapti aka? 48. 48 million so'm baho qo'yilyapti. Berilmagani qancha bo'ldi bugun bozorda? 42. 42 ga berilmadi. Variant barterga imkoniyati bormi yo'qmi? Barter Spark bor ekan, variantga yo'q ekan. Telefon nomerlar? 91-lik 905 17 07 Ha 07 10 raqamlariga qo'ng'iroq qilib olamiz. Mashin qayerda ekan aka? Deno. Deno tumanining avtomashinalaridan bittasi.